Musa alayhisselam. 4-chi qism. Emizguvchilarni harom qilindi. Va bundan oldin unga emizguvchilarni harom qilgan edik. Opasi: "Bas, men sizlarga uni siz uchun kafillikka oladigan va unga nasihat go'y bo'lguvchi ahli baytni aytib beraymi?" dedi. Allohning hikmatli tadbiri oldida hech narsa to'siq bo'la olmaydi. Avval Fir'avn oilasi a'zolari qalbiga Musa alayhissalomning muhabbatini solib, go'dakni o'ldirmasdan boqib olish uchun qaror qildirdi. Endi ular murg'ak Musoni emizish uchun sutli ayol qidira boshladilar. Musoning opalari Fir'avn qasriga yaqinlashganida ular Musoga emizuvchi ayol topa olmay xunob edilar. Va bundan oldin unga emizguvchilarni harom qilgan edik. Qancha emizguvchi ayolni keltirsalar ham Musa alayhissalom ularni emmadilar. Bu hol Alloh taoloning hikmatli tadbiri edi. Bundan xabar topgan Musoning opalari Fir'avn oilasining hech narsani sezmaganligidan foydalanib, "Men sizlarga uni siz uchun kafillikka oladigan va unga nasihat go'y bo'lguvchi ahli baytni aytib beraymi?" dedi. "Sizlarga uni emizib, boqib, katta qilib beradigan oilani ko'rsatib beraymi?" dedi. Bu taklifga ahli Fir'avn jon deb rozi bo'ldilar.